Semen bilan hop pudra papirda quyilgan gazoblok har yo'nalishga qilib ko'rdik, baribir effekt bermadi, chiqmadi. 13 ta qolipimiz ko'targani yo'q, ko'tarib chiqib qaynab yorilib ketdi. Hop konch sementi Euro pudraga qo'yib ko'rdik. Euro pudraga qo'yganimiz ko'tardi. Hop, papir bonusga qo'yyapmiz. Mana ko'targan shu ikkitasi papir bonusga urishtirilgan. Mana endi papirni euro pudraga chiqqani bu. Mana. Значит, bunda konch bilan konch sement gazoblokka bo'lmaydi degan xulosa emas. Gazoblokka bo'lar ekan, faqat Euro pudra bilan. Euro pudra bilan chiqar ekan shunaqa. Atak papir bilan konch sement chiqishmas ekan. Hop, papir mana Namangan bonus sement bilan mana chiroyli chiqib berdi. Mana ikkita eksperimentga qo'yganmiz buni. Bu mana endi konch bilan papirni kelisha olmay qolgan joylari mana. 13 ta qoldi. Hammasi shunaqa holatda. Ko'tarib chiqib turib qaynab tushgan. Gazoblokchi akalarga, ukalarga bu foydasi tegadi degan umiddamiz.